Bu videoda sizlarga vaulers haqidagi haqiqatlar va nimaning hisobiga savdolar bo'layotgani yoki bo'lmayotganini tushunib olasizlar. Eng birinchi tushunishimiz kerak bo'lgan narsa bu Valbersda qilayotgan ishlaringiz biznes. Bu narsaga sizlar как положено boshqa bizneslarga qaraganda, boshqa sherik bilan qilinishi mumkin bo'lgan ishlarga qaraganda e'tiborli bo'lish kerak. Tasavvur qiling, sizning biznes partneringiz bor va u siz boshlayotgan biznesga kelyapti-da, aytyapti, "Davay sherik bo'laylik, nimadir birga qilamiz." Xo'p, хорошо, sherik bo'lamiz. Siz aytasiz, "Buni-buni qoidalar bor." Menga va'da bersang bajarishing kerak, vaqtida aytgan tovaringni yetkazib berishing kerak, shunaqangi bo'lishing kerak, reputatsiyangga ziyon yetib qolmasin, shunaqangi bo'lsin, sen olib kelgan tovar yoki sen sotayotgan tovar men orqali, качественный bo'lsin, odamlarga ziyon berib qolmasin, ertaga seni tovaringni orqasidan biz gaplashib qolmaydi. Partneringiz aytyapti, "Da bo'ldi, zo'r bo'ldi, kelishdik, ishlaymiz shunaqa." Lekin u va'dasiga xilof qilyapti, ya'ni tovarlar vaqtida kelmayapti. Kachisini tovarlar emas. U tovarlarni sotib bo'lmaydi. Sotgan vaqtida ham vaqtida yetkazib bermayapti. Klientlarga yomon o'tsa tushyapti. Xullas, sizning nomingizga, sizning reputatsiyangizga ziyon beryapti. Bu odam bilan siz eng kamida kontrakt uzasiz. Agar yomonlik qilsangiz, unga qanaqadir shtraflar qo'yasiz, ultimatumlar qo'yasiz, uni qistasa minusga tiqib tashlaysiz. Valbers ham xuddi shunaqa. Valbers sizni partner qilib olgandan keyin uni qonun qoidalari bor. Agar siz qonun qoidalarini to'g'ri bajarmaydigan bo'lsangiz, ya'ni Valbers o'rgatgandagi, Valbers aytgandagi, Valbers treatment qilgandagi sistemada ishlamaydigan bo'lsangiz, Valbers sizga nisbatan nima deydi? Birinchidan e'tiborini yo'qotadi, sizning tovaringizni klientlarga reklama qilishni to'xtatadi, tovaringizni to'pga chiqarmay qo'yadi va savdoingizni to'g'ridan-to'g'ri tushirib yuboradi. Yana minusga ketib qolishi ham mumkin, ya'ni sizga shtraflar, har xil sanksiyalar yoki prodajangizni to'liqligicha to'xtatib, akkauntingizni blok qilib qo'yishligi mumkin. Xullas, Valbers shunaqa narsa. Valbers bizni sotgan tovarimizdan olgan komissiyadan kun ko'radi. Ya'ni Valbers bizni tovarimiz sotilishiga o'zi zainteresovan. Endi agar sizning tovaringiz aktual tovar bo'lsa, siz kartochkalarni to'g'ri yasab turib, prodajani to'g'ri zo'r qiladigan bo'lsangiz, yaxshi sistemada Valbers o'zi sizni ko'tarib beradi. Ya'ni o'zi sizni qo'llab tovarlaringizni obyomini, prodajani obyomini ko'tarib beradi. Ya'ni Valbers bu sizning biznes partneringiz, buni siz tan olishingiz kerak va buni to'g'ri tushunishingiz kerak. Valbers o'zingizga dushmandagi yoki yaqin do'stagi akkauntingizda tuta olmasligingiz kerak. Butun nadejani ham Valbersga tashlab qo'ymaysiz va uni yomon ko'rib dushmandagi ham qabul qila olmaysiz. Mana shu narsa eng birinchi siz tushunishingiz kerak bo'lgan psixologiya. Qachonki odamlar shuni tushungandan keyin Valbersdagi ishlari, Valbersdagi rejalari, Valbersdagi oborotlari kattayib boshlaydi. Yana bilish kerak bo'lgan muhim narsalardan biri bu Valbersda savdoga kelayotganda ko'pchilik o'ylaydi, men tovarimni qo'yib qo'ysam bo'ldi, Valbers o'zi sotib beradi, Valbers o'zi reklama qiladi, Valbers o'zi tovarini tugashiga yoki sotib uni foydaga chiqarib berishga majbur deganlarda qoidada, ya'ni shunaqa xayolda Valbersga hamma narsani tashlab qo'yadi. Aslida unutamiz, Valbers bu faqat o'rtada turgan bog'liq. Bizni tovarimizni sotib oladiganda bular o'zimizga o'xshagan, ya'ni sotib oluvchi o'zimizga o'xshagan har xil kaprizlari bor, o'zimizga o'xshagan xohishlari bor, qo'rqinchlari bor bo'lgan odamlar. Bu narsa sizni tovaringizni analiz qilishingiz uchun va tovaringizga to'g'ri baho berishingiz uchun, savdoingizni oshirish uchun eng zo'r qoidalardan biri. O'zingizni tovaringizga xuddi oxirgi sotib oluvchidek baho bering. Hozir mana kirasizda akkauntingizga kartochkalaringizni har birini ko'ring. Qanchalik bu kartochka bu tovaringizga siz o'zingiz klient bo'lgan bo'lasiz. Qanchalik siz bu tovarni ko'rib turib, bu rasmni ko'rib turib, bu videoni ko'rib turib yoki bu opisaniyani o'qib turib, siz bu tovarni sotib olgan bo'lasiz. Konechnyi potrebitel ham kredit xuddi sizlarga baho beradi. Va bu tovar kelgandan keyin xuddi shu upakovkada kelsa, hozir siz qilayotgandek upakovkada kelsa, yoqarmidi siz o'zingizga? Mana shu narsalarni to'liqligicha analiz qilishingiz kerak. O'zingizni pokupatelni o'rniga qo'yishingiz kerak. Bu narsa ham sizni xayollaringizni, fikrlaringizni va qadamlaringizni to'g'ridan-to'g'ri o'zgartirib yuboradi. Agar siz tovaringizga qarab kelgan, qilgan upakovkangizga qarab turib, bu narsani sotib olishligiga o'zingizda ixtiyor topa olmasangiz yoki men o'zim sotib olmagan bo'lardim bu narsani desangiz, demak, hali qiladigan ish ko'p. Shu joyda aytib o'tib ketaman, bilasizlar, bizni Valbersda noldan boshlab o'rgatadigan kursimiz bor. Siz Valbersga savdo qilishga kirmoqchi bo'lsangiz yoki Valbersda shunchaki sassarani eshityapsiz, ko'ryapsiz, bilyapsiz, bu Valbersda ishlasa bo'ladi. Biz aynan shunaqa odamlar uchun noldan boshlab birinchi prodajagacha весь процессni o'rgatadigan kurs deganmiz. Bu kursda siz Moskvada bo'lsangiz ham, O'zbekistonda yoki Qirg'izistonda bo'lsangiz ham o'qib o'rgansangiz bo'ladi.
kursni video formatida tayyorlaganmiz, hammaga udobni bo'lish uchun ish vaqtida yoki ishdan keyin ertalab kech paytda ko'rib o'rganishlik uchun. Lekin kursda asosiy fishkasi bu alohida siz uchun menejer borligi, ya'ni siz shuni qanaqa deyishga o'tilayotgan bo'lsangiz, menejer bilan maslahatlashib, undan yordam so'rab, bilmagan narsalaringizni u orqali o'rganib, yangiliklar bo'lsa, u orqali bilib siz savdogacha shu odamni yordamini olib, savdoga chiqishingiz mumkin. Bu bizning kursda har bir studentga qo'shib beriladigan zo'r imkoniyat. Aynan mana shu menejer borligi juda ko'pchilik studentlarimizni savdolarini oshishligi va qo'rqmasdan savdo boshlashligiga sabab bo'lgan. Albatta, bu narsa bizni ham xursand qiladi. Xullas, agar siz ham noldan boshlab Valdesda savdo qilishni o'rganmoqchi bo'lsangiz va konkret garantirovaniya savdoga chiqmoqchi bo'lsangiz, yozing, studentlar anaqa menejerlar bor, sizning savollaringizga javob berishadi. Biz bo'lsa davom etamiz. Valdesda savdo qilishni boshladingizmi? Demak, birinchi qilishingiz kerak bo'lgan ishlar bor. Valdesda har bitta yangi sellerga, yangi savdo boshlayotgan odamga 2 haftalik boost beradi, ya'ni 2 haftalik o'zi provizioniya beradi. Sizning tovaringizni butun auditoriyaga ko'rsatib chiqadi. Sizning va konkurentingiz tovarini xuddi siznikidagi tovarni kirgizayotgan tovardir. Mana shunaqa momentdan to'g'ri foydalanmaydi-da, tovarini o'zligini yoki klikabilitetni pastga tushiraveradi. Mana shu narsalar bo'lmasligi uchun hozir men sizlarga 3 ta narsani o'rgataman. Aynan mana shu 3 ta narsaga e'tiborli bo'lsangiz, xudo xolasi prodaja ishni boshlashingizdan zo'r ketadi. Ishni boshidan siz Valdesda уже top prodavetlarni qatoriga ko'tarib olishli imkoniyatingiz bo'ladi. Mana shu 3 ta narsaga juda kuchli, juda qattiq e'tibor berishingiz kerak.